Chaqiring, bitta protokol yozaylik. Ana qoida buzib turibdi-da. Ana znak. 15 metr. Mana migalkasi yonmagan. Yozasizmi, aka? Hozir haydovchisi kelsin endi. Hali haydovchisini toping. Shopirini chaqirasizmi yo shundaymi, rasm olasizmi? Bo'ldi, men bitta narsa. Sizga kerakmi? Sizga ko'rsatishim mumkin. Bu odam Ha, menga ko'rsating deyotganmi? Menga ko'rsating deyotganmi? Baqirmang, o'zingizni saqlang, aka. To'xtash qoidalarini buzish. Bo'ldi, aka. Bu sizni ishingiz, aka. Qarshi shahri. Bo'ldi, aka. Mana bu ko'chani Bo'ldi, bo'ldi, aka. GPS tortyapti o'zi. Bo'ldi. Saqlash. To'xtab foydalanish kerak. Ha? Значок nomeri 0141. Ha? Bo'ldimi, aka? Bo'ldi, oxiri shu. Huquqbuzarga qo'l qo'ydiring. Barmog'ingiz bilan tasdiqlab bersangiz. Bo'ldimi?